En kişisinin narxini donalab yana cho'qib beradi. Buni kilosi 27,5 kilo atrofda. Endi dona narxlarini aytib o'taman hozir. Agar optim o'lishadigan bo'lsa, kelishtirib beramiz. Yana ham atolib beraman. 80-80 ning narxi. Umuman olganda ventilyatsiya tizimiga aloqador bo'lgan hamma xarid qilishi mumkin. Abiyomi 1 soatda 44 ming kuba havo surib haydab beradi. 44 ming kuba. Subhanalloh. Mana 1 soatda. 1 kilovatli motor. 1 kilovatli motor. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Namanganga yetib kelganmiz. Azizlar, mana shunaqangi vintajni ventilyatorlarda optim joyini istaganmidingizlar? Biz bugun Namanganga yetib kelganmiz. Akalarimiz o'zlari optim olib kelishib, O'zbekiston bo'ylab tarqatishar ekan. Aynan shunaqangi vintajni ventilyatorlarda kim xarid qilish haqida ham sizlarga video davomida ma'lumotlar berib o'tamiz. Azizlar, telefon raqamlari ham ekranda bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib sotib olishingiz mumkin. Qadirdonlar, aka bilan birgalikda ma'lumotlarni berib o'tamiz. Sababi buni to'liq ma'lumotini hozir eslab qolishim qiyin bo'ldi. Aka, qanaqa razmerlar bor sizlarda? Hozirgi paytda bizda 1.38 ga 1.38 razmerimiz bor. Eng kattasi bo'ladi. Eng kattasi. Bular 1.38 1.38. Bular kvadrat shaklida ekanda. Ikkalasi ham bir xil razmer. Ikkalasi ham bir xil. 1 metrga 1 metri bor. Keyin 80 ga 80 razmerimiz sotuvda bor. 3 xil sotuvda narichada turibdi. Narichada bor. Aka, endi buni kim xarid qiladi asosan? Asosan aka, buni tovuqchilar, ana tovuq boqadiganlar. Undan keyin ko'pincha buni haligi pomeshenyada agar havoni tashqariga tortib turish uchun ishlatsa ham bo'ladi. Umuman olganda ventilyatsiya tizimiga aloqador bo'lgan hamma xarid qilishi mumkin. Agar o'zlarining joylariga to'g'ri kelsa xarid qilishlari mumkin. Ha, endi buni ko'rgan odamga tushuntirish hojati yo'q, o'zlari biladi. Ularga faqat arzon joyi kerak xolos. O'zi ko'pchilik tushunsa kerak bo'lar sizga. Ko'pchilik tushunadi. Faqat men birinchi marta reklama qilayotganimga, hali kim xarid qilishini to'liq bilmadim, shunga savolni berib o'tgan edim. Aka, aynan bu ventilyatorlar qayerda ishlab chiqarilgan, nima afzalliklari bor? Aka, 3 xil vintajli ventilyator ham, motorlari Tayvan motor, sifatli motor. Motor bu yerda. Tayvan motor. Bu 225 ishlaydimi, 380 ham? 380 ishlaydi. 3 xil modelli ham motori 380 ishlaydi. Hammasi. Qarang, endi buni abiyomini ham so'rasa kerak. Abiyomi aka, 1.38 ga 1.38 modelli abiyomi 1 soatda 44 ming kuba havo surib haydab beradi. 44 ming kuba. Subhanalloh. Mana 1 soatda. 1.1 kilovatli motor. 1.1 kilovatli motor. Soatiga 1.1 kilovat. Ikkalasi ham bir xil. Endi 1 metrligimiz qanaqa abiyomi? 1 metrlikni abiyomi 1 soatda 23 ming kuba havo haydab beradi. Surib o'sha old tarafdan haydab beradi. Keyin mana orqa tomonini ko'rsatingda. Mana bu narsasi ochiladi o'zi, ishlaganda ochiladi. Kimdir hali kelib ochib yurishar emas, ishlaganda ochiladi ekan. 1.38 ga 1.38 ni kilosi 60 kilo atrofida. Bu 60 kilo. Buchi. Endi bu 1 metrga 1 metr 1 soatda 23 ming kuba havo surib haydab beradi. Endi motori 550 vatt. Yarim kilovat. 380 ga ishlaydi. Bu ham. Kilosi 36 kilo atrofida. Kilosi ham ko'pchilikka muhim ekan, shuning uchun aytib o'tyapmiz. Bu eng kichkinasi. 80 ga 80 model. 1 soatda 18 ming kuba havo so'radi. So'rib haydab beradi oldi tarafidan. Motori 370 vatt. 380 tokka ishlaydi. Hammasi 380 ga ishlaydi. Endi narxlarga keladigan bo'lsak, eng kichkinasi narxini donalab yana cho'qib beradi. Buni kilosi 27,5 kilo atrofida. Endi dona narxlarini aytib o'taman hozir. Agar optim o'lishadigan bo'lsa, kelishtirib beramiz. Yana ham atolib beraman. 80 ga 80 ning narxi 160 dollar. Dollarda aytilyapti, shuning uchun dollarda kirib keladi sababi, shunga to'g'rimi? 160 dollar. Buni tushsi. 1 metrligi 175 dollar. 1.38 ga 1.38 modelni narxi 205 dollar. Agar ko'proq o'lishadigan bo'lsa, optim o'linadigan bo'lsa, narxlarni kelishtirib beramiz. Kelishsa, tayyorlab beriladi. Ular narigi tomonlarni ko'rib tursalar, narichada ko'p, upakovka qilib hali ochilmaganlari ham bor. Yig'ilmagan holatdagisi ham bor, agar haligi viloyatlarga olib ketishganda joyi katta ovormasin deyishsa, yig'ilmagan holatda ham bor. O'zlari yig'ishib olsa bo'ladi bemalol. Yig'ishib olsa, endi bilishsa yig'ishib olsa bo'lar edi. Tamam. Xullas, ekranda telefon raqamini qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar, manzil Namanganda.